Biz ham yashaylik. Ya bitta bitta gapiringizlar, e. Hey, mana bolam bog'chaga olib boryapman. Joy yo'q deyapti. Hal qilib beringlar shuni. Ha, go'sht muammo bo'lyapti, narx ko'tarilib ketgan. Chetdan bemaza go'sht olib kiryapsizlar. Bo'ldi. Men hokimning yordamchisi bo'laman. Bu yordamchim hozir hamma kamchiliklarni bloknotiga yozyapti. Buni yuqoriga shunday topshiramiz, hamma muammolar hal bo'ladi. E, menga qarang, men diplomim bor, hunarim bor. Bo'ldi, sizga ish kerakmi? Yo'q, menga er kerak. Срочно iloji bormi? Bitta bo'lsin, zo'rdan bo'lsin, onasini emsin, yozing. Yaz. Menga qarang, hokimning yordamchisi bu mahallaning kamchiliklari qachon hal bo'ladi endi? Rais bu. Xalqni dardini bloknotga yozib qo'ydik. Endi shunday yuqoriga topshiramiz, bir pasda hal bo'ladi. Da. Ha, Mardan aka, bloknot yo'q-ku. Qanday yo'q bo'ladi? Shu mahallada qoldi o'ynayning magur. Sen jinnimisan? Qanday xalqni dardini ko'chada qoldirasan? Top bloknotni kaptiyam qochirding. So'rtamat. E, tug'ilganingda miyangni o'zing qilganmidi? Voy yordamchini yordamchisi. Bizni masala nima bo'ldi? Nima edi sizni masala? Go'sht. Ha, o'sha kun sizni masalangizni bloknotga yozgandik-ku. Bloknot уже tegishli tashkilotlarga kiryapti. Ha, kirganda ham yomon kiryapti. Qog'oz ber, qog'oz. Bu yer qog'oz yo'q ekan. E, bolaligingda kindigingni to'g'ri kesganmidi sani? Ha, hokim yordamchisini yordamchisi. A bizni bog'cha masala nima bo'ldi bloknotga yozgandingiz? Sizni masalangiz hozir yuqorida shunaqangi yonyapti. Yonganda ham yomon yonyapti. Yomon yonyapti lekin. To'g'risini ayt, qancha berib kirgansan ishga? E, mulla aka, biz zakaz nima bo'ldi? Nima edi san zakazing? Erda o'lsin. Menga свет ham kerak emas, gaz ham kerak emas. Bitta чётко er topib beringlar, iloji bormi? Endi yaxshi er kelmadan hali. Hech chiqmayapti lekin. Yuqoriga zakaz berganmiz. Yaxshisi kelsa aytamiz. Xo'p, singilcha. To'xtanglar! Mana o'sha bloknot toshma tualetdan chiqdi. E, bu bloknotga ishonib qolvermanglar. Mana 15-yanvardan boshlab aholi va qishloq xo'jaligini onlayn ro'yxatga olish boshlandi. U nima qilib beradi uning? Mana senga bog'cha yetishmayotdimi? Shuni oilaviy ahvolingda nechta bolang borligini kiritasan, yetishmayotgan joylarga bog'chalar quriladi. Mana sani go'sht problema qilayotdingmi? Qancha yering bor, nechta moling bor, shuni kiritasan, shunga qarab masalalar ko'rib chiqiladi. Zo'rku. Mana rivojlanayotgan davlatlar ham har 10 yilda mana shunaqa ro'yxatdan o'tadi. Sizlar ham onlayn ro'yxatdan o'tinglar. E, to'xtanglar, to'xtanglar. Er nima bo'ldi, topib bermaysizmi? Ana ketasinglar. Hozir yurtimiz bor-ku, rivojlanish bilan bandda. Biz hamma ishimizni tashlaymiz, senga er qidiramiz, xo'pmi? Er nima bo'ldi? Enangni eri bo'ldi, enangni eri bo'ldi. Erchi? Ersirab o'l. Bir nima qilinglar mana uni, ey. Er kerak. Ya o'l.